أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. كتاب الكفالة. Kefale dediğimiz hak talep kılan çağda, yani başka bir adamdan mı talep kılalaydigan bulaş. Yani hak davasını yani bir kişinin talep kılolduğun şekilde bir adamla yani bir adamın mesuliyeti kaçış diyen bulunur. Yani damm zimmetin ila zimmetin fil mutalabati bil hak demek. Kefil oldu, zamin oldu diyen gibi. Yani kefalet Kur'an-ı Kerim ve icma ile meşru boğan. Kur'an-ı Kerim'deki delili ve men caa bihi himlu ba'ir ve ana bihi za'im, yani ana bihi kefil demek. Ve keffeleha Zekeriya diyen ayetler. Anda icmamı caizliğini gösteriyor. واختلف العلماء في نوعها وفي وقتها. Kefaletninki türü bilen vaktida alimlar kızlarasır okşuşulmadı. Ve fil hükmü lazim anha. Muş kefaletten kefalet kıygan ahvalda kanda hüküm kirip çıkıyor diyen meselede. Ve fi şurutiha ve fi sıfatı lüzumiha ve fi mahalliha. Kanda urullarda kanda haklarda mesela kefalet buludu. Sıfatı lüzum. Lüzum dediğimiz biz mesela caiz ve lazım dedik o. Lüzum dediğimiz bunda kalgança boşuna kitemedi. Muşunda lazım olan sıfatı akıda dedi. وَلَهَا أَسْمَاءٌ كَفَالَةٌ وَحَمَالَةٌ. Kefale de mu atıldı dedi. Yani bir tane isim baki. Kefale ve hamale hadiste raculun tahammala hamaleten dikey. Fakat üç kişiler kilise sorusu buludu. Raculun tahammala hamaleten. Aynı bir kibirlulak. Birisi kibirlulak kılıp kaz geldiğini artılıp dağın boşa demek. Ya ki kişilerin oturdu sülü sadak onundat buldum ben çıkındım ben yenimdim bir ay. Yarışık bulamadı diyendik. Bu mu? Hamal. Ve damana. Yani zamillik. Ve za'ama. Za'ama dediğinde Kur'an-ı Kerim kellam. Ve ana bihi za'im. Demek aslında her türlü kısımları var bunun. Lakin biz meşhuramda, bizde tonluğunu kefale diyeni şu meşhur. Mesela Suudi Arabistan'da kipil diyenler size bağlı kıldığı adam. Bunlar ikameteden turduğu adamın birisi kipil oldu. Hani damen ben İge bunun çataşsa ben sorukunu vermeye de İge oğullandı kipil. فأما أنواعها فنوعان حمالة بالنفس وحمالة بالمال. Pul malga kipil ulaş, canga kipil ulaş hep çıkıyor dedik. أما الحمالة بالمال فثابتة بالسنة ومجمع عليها من الصدر الأول. الحمالة بالمال dediğimiz pul mal mesela. Falanında manşpul erişim battı da bunu tutup koyupanın çağda bunu koyuyor. Ben veremem ona. Beni tutsam buldu bu bense. Dep kipil ulaş ne? Hadisler ispatlanğan depti. ومجمع عليها من الصدر الأول. Destek gider yani sahabeler devre, tabi'inler devre değil. Muşu devirde icma kılıngan. Yani meşru işkellikiga. ومن فقهاء الأمصار. Yani فقهاء الأمصار mı icma kılgan. Ebu Hanife ve Şafii ve Malik ve Ahmed ve Leyth ve Thawri ve İbn Abi Leyla ve Evza'i diyorlar. وحكي عن قوم أنها ليست لازمة تشبيها بالعدة وهو شاذ. Bazı alimler de hikaye kılındı. Bu alimin özünün eni bunda diğerleri belki yoktu. Aslında bir hikaye kılındı. أنها ليست لازمة. Yani kefale khiran ahvalda kefilo adam yol iştirek emez. Onun geldiğinde yolda atılıp kalmaydı o. Yani kefil diyen nasa eğer o adam kefil iyi olmasa isap olmaydı diyen tarif. Teşbihen bil idati.
teşbihen bil iddati ve huve şer. Yani xuddi masalan va'd bersa, va'd turishmas u axloqli masala. Lekin va'd bergan bo'lsa, sen va'dani turishing lozim. Va'd qilib kelsa, bir ham shunda buni gelib bo'lmaymiz degan tariqada va'd qilgan ahvolga o'xshatib lazim emas u. Va'd tumusun bo'ldi, yani tumusun bo'ldi degani axloq jihatdan gunoh ayagim bo'lsin, lekin biz uni majbur sen va'dani turishing lozim. Va'd qilsa akla deb bundan olmaymiz demoqchi. Va huwa shadun. Bu hamda asosan ijmoga xilaf kelgan shunda. Yani daliliyatdan ojiz ham igisi yo'q bir qarashgan. Endi hikoya qilinib qolgan qarashgan. Va sunnatul lati sara ilayal jumhur fi dalik. Endi shu kafalaning mashru ekanligi va endi lozim ekanligiga dalil qilgan jumhurning hadisi nima desa, qawluhu sallallohu alayhi vasallam az-za'im g'arimun. Az-za'im degan kafil va ana bihi za'im va ana bihi kafil. Za'im g'arim dedi. Yani kefil aslında zamindir, yani tölügüçüdür degan ma'no. Az-za'im g'arimun. Az-za'im g'arimun degan bu hadisni Ahmad ve Abu Davud ve Tirmizi rivayet qilgan. Sayyidis. Demak bu sayyidis bo'lgandan keyin ijma' shakllanganda bir ahvol bo'ldi. Kafalaning joiz ekanligi va kefildan ashaqni talab qilib oladiganligimiz. Wa amma al-hamalatu bin-nafs wa hiya allati tu'rafu bi-daman al-wajh. Wajh degan yüz obro'y. Ha? Daman al-wajh degan masalan bir adam turmuğa solandi. Bu jazolanmoqchi, kallasi ilindi, ya qo'li kesildi, ya shunda bir jazolangan bo'lib, qishib ketsa qanday qilmaysa, yüz obro'li qadamni misqilib, mana maniga qishib ketsa, ya bir qabilaning boshida, ya shu yurtning bir cho'ng aqsaqili, ya bu cho'ng bu ulama misqilib qolsa, maniga mana degan ekan, uni qo'yib qo'yamiz. Keyin u vaqtida o'zi topshirmasa ashada sonra aşağıdan tutulan. Hazreti Umar'ın bir vakalı var. Bir elini ölüm cezası kadar. Ben orada ballarım bağırtta, şunu bir yokluk kilo ola dese. Ya, kimsen kadar olma diyeyim ki, Abu Zer mi, Abu Hureyre mi? Abu Zer, bana ben iger. Şey kibir oldu. Ve Abu Zer, makallık izdiğar eş, bu ölüm nukiyası ben igi buldu. Kinan duvarın, kun patqılık uqman çağırda, kun patsılanımda kallık izdiğan. Şu günü geçiyorlarını kıllan, bu gün şikayetliğinge, kendisi kallık izdiğan boğanken, şu gün patay dapqa çağırda, Abu Zer'in kallısı kette, dapna uqqa çağırda, yugurub Türkiye oldu. Onu da sorsa, Müslüm kendi sanırsa ödümde kuşup kalktın olsa, ben şu kişiler verdiste, tumaydıgan bulak getip doğa deyip kalmasın da geldi. Aziz Abu Zer'den sen nüş kipil olduğun bu adamın tonmusa, kallık iddiğa işliyorsa, bakar zamanında tevekkülsüzlükte aklına olan mesele yanırken, kişilerden edim birisi kammatlı deyip kalmasın da kipil olan yani bu kefalı bir nefs. Ve emmel hamalatu bin nefsi ve yelleti tu'rafu bi damanil vecihi. Mana yüz abroy, yüzünü kılıp bir adam kefil olaysa maqulda qabul qildi. فجمهور فقهاء الأمصار على جواز وقوعها شرعا إذا كانت بسبب المال. Pul mal sebebinden birisini tuttuğun bolsa, koyup vermemezsen tuttuğudur. Ne için tuttuğun var, koyup vermezse, pul var, vermezse bunu koyup vermemez. Tutkan bolsa, ya saç tuttu mesela. Tutkan bolsa, bunu mendiğe koyup vermezse, eğer bu kefasının ne tutsağını buldu, dep kalsa, yüz abroyla kişilenmişse, bu caizdir. Pul mal sebebinden tutkan ahvalda. وحكي عن الشافعي في الجديد أنها لا تجوز. İmam Şafii'den Mısır kaygandan bir qarashida jaiz emas degandek birga bir rivoyat qilingan. Ba'zi İmam Şafii'ning mazhabiga olimlar bu ikki qawl va mazhabda degan. Hatta jadidda ikki xil qarash bor. İmam Şafii'ning bir yerda jaiz emas deganda kelgan deyilgan. Bundan bu İmam Şafii'ning kaygan bir qawl deb qarsak جائز مسجد. وبه قال داود الظاهري ابن حزم الظاهري ظاهرية كل جائز ماس تبقربا.
Şafii mezhebinde cedid hesap. Fakat 18 mesele var. Onun da kadim hesap kılındığı da paraydı. Şafii mezhep alimlerinin tuhafliğini şu. Fakat zamanında bazı bir mesele olsa konu karışı seyhedisi tayanılan yeni karışı kıyasya mındarak bulaklardan bolsa Şafii mezhep filandır. Ya İmam Şafii rahmetullahi aleyh iza sahhal hadis fe medhebi diyen ben bu yeni karışı olsun mu? Hadis xilaf bolsa bu hesap emas. Hadis ülkeye karışı İmam Şafii'nin sözü hesabında konusunu tutulurlar var. Bu şundan da asasen 90% cedid diyen karşı hesap. Lakin bir meselelerde 18 meselede kadim hesap. Ondan başka bazı meselede hadis sayılaplardan bolsa konu karşının onu Şafii mezhebi ulemalar İmam Şafii'nin sözü biz şunu tanımlıyoruz da turaldılar. Ve hukiye an Şafii fil cedid digine şu cedid karışıda mujunda rivayet kılındı digine cedid karışıdı mı cumhurlar billah. Lakin şu cedid karşılığı yani bir kitabın cücede mesela umdeyin kitabına yoğun kitap olsa gasp digenini kafal digenini her bir babı var mı? Bir babda kelip kafal bir nasıl caiz dese yana bir bab kelip bu caiz emas degende bir gapni qilib qolgan bo'lsa şu cedidde bunda bir gapni qilib qoldi demek. Yani cedidde cumhurlar billah. Yani cedid diye karşıda bundan bir karış bağ değildi. Şu an Hukiye-i Şafii demek. Hukiye'nin sıfatı kalıydı mı? Sıfatı tadayif mı? Yani aşındarak bir gap qilg'achqa İmam Şafii caiz emas dedim şada deb qarg'a ulamadı. Mesela Muzani aşında deb qarg'a. Ve hujjatuhuma yani İmam Şafii bilan Davud Zahri'nin bularning dalili qawlu ta'ala ma'azallah an na'khudha illa men wajadna mata'ana 'indah. Ma'azallah biz şu kimsenin uluğ adamını unutma başka adamını üstüne Allah saklasun. Biz onda çatakışını kılmayız. Yani ki kefalet bin nasıl bulmaydı diye yapıştırdı onu. وَلِأَنَّهَا كَفَالَةٌ بِنَفْسٍ yani kıyas taraftan delile bu bir canlı kefalet kılış. فَأَشْبَهَتِ الْكَفَالَةَ فِي الْحُدُودِ hududda yani kallif edilgan, kul kesip edilgan, şunda belgelengen eğer cezalarda o kendisi menin cezalanmanın babına ve özden tapşırma dat mükemmel okşayışı. Yani kefalet hudud ne var? Cumhurun da caizini düşün ama pul mal sebabıyla bulup kalsa aşağıdan onda menin mümkünler diyeni makul geldi. Bu hudud da caiz emas diyendiken İmam Şafii şunu kıyas kılıyordu. Ve hüccetu men ecazeha yani cumhurun delili umum kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem ez-za'imu gariman mana. Ez-za'im garim dedi. Kepil degan zamin boğuçe. Yani bu hazır mal bilan kepil ulaştı mı bildirdi, nefsi bilan kepil ulaştığını bildirdi, hemmini öz içine aldı demekçi. Ez-za'imu gariman ve deynu maqdiyun diyeniriz. Ve taallaku bi enne fi zalika maslaha. Yana bunda şu menfaat var. Hak'ın hukuku kovdulup kalıdı demekçi. Yani masalih-i mursalah'ın delil kıldığı demekçi. Ve ennehu merviyun an'is sadr'il evvel. Yana dastlabki davr sahabe tabi'inlardan rivayet kılıngan yani aqval-i sahabe ve tabi'inlardan kelgan demekçi. Ve emmel hukmul lazim anha yani bu şu kepil bol demezler. Kepil boğandan keyin ona nima hukm kelib chiqadi? Unda kepil boğandan keyin aş kepil biz qanday qilamiz? Aşadan men kepil olay deb so'di. Boğandan keyin biz aşaqni talab qilishda aş kepilni qanday tutmaymiz demoqchi. فجمهور القائلين بحمالة النفس متفقون على أن المتحمل عنه إذا مات لم يلزم الكفيل بالوجه شيء. Hamale bin nefs, kefale bin nefs kılıç caiz de qarğan alimlerin köpçülüğü yani cumhur azı işki bölünüp ketgendek manasıdır. Bu ittifak ki yani cumhurun köpçülüğü ittifak ediyor. Ala ennel mutahammel anhu diyen aşı mekful anhu. Madem kuyutulduğu adam mekful anhu. Aşağıdan öyle ketip kaldı. Mesela ben birisi kepil oldum. Kepil olarken o
kepil bo'langan odamni qo'yib olmaslar. Tamam? Qo'yib ketgandan o odam o'lib ketib qoldi dedi. O'lib ketib qolsa bo'lmoqcha, lam yalzimul kafila bil wajhi shay'un. Demak, ashadamga men yuz obro'yim bilan men egadigan bo'lsam, men bo'lgan odam o'lib ketgandan keyin menga hech qanday bir mas'uliyat kelmaydi. Yani kapolatdan qutulgan bo'lgan. O'lgandan keyin o'ldi ishdi. Yani shu kepil bo'langan kishi qarz bo'lib qolgan ashadam o'lib ketib qolsa saqlab turib kafolat. Kafolat degan nima tugab ketdi. O'lib ketgandan keyin u yaxshisi kepil bo'lgan, shu pulni ba'zilari buni qilmaydi. Wa hukiya an ba'dihim luzum zalik. Ba'zi olimlardan lazim, ya'ni kafolat chiqib ketmaydi. Yana ular ba ashadamni kafilni tutqul bo'ldi degan qarash rivoyat qilindi dedi. Ya'ni bu ba'dihim degan Imom Malik bilan Layth bo'lishi mumkin. Wa farraqa Ibn al-Qasim bayna an yamut ar-rajulu hadiran aw g'oiban. Ibn al-Qasim o'tirdiroq turib, ikkiga ayirmaymiz. Bir safarat ketib, bijar ketib o'lib ketgan bilan shu jutib turib o'lib ketishni ayirmaymiz. Faqala in mata hadiran lam yalzam al-kafila shay'un. Shu shahada turib o'lib ketib qolsa kafolat tushdi. Kepilashning mas'ul emas. Va in mata g'oiban mudira. Agar safar ketib o'lib ketgan bo'lsa, ahvol qaraymiz. Fa in kanat al-masafatu allati bayna al-baladayn masafatan yumkinu al-hamila fiha ihdaruhu في الأجل المضروب له في إحضاره وذلك في نحو اليومين إلى الثلاثة ففرط غرم وإلا لم يغرم سبر كيكن بوسا أرلق قرايمز كفيل لان مكفول عنه با أرلق قنچلك شجوتن أرلقه berib qatchida manchkin geç kemmese degandek bir muddat to'xtatgan bo'lsa, shu kun ichida berib aklaydigan bo'lsa, 2 kun ichida berib aklaydigan bir arliq bo'lsa, ekenmay farrata ekli so'riliqli va sal qarab ekenmay qolsa g'arima to'laydi. Odam o'lib ketgan bo'lsa to'laydi. Va illa lam yag'ram. Agar unda bekjira qiyolib qolsa to'lamaydi debdi. واختلفوا إذا غاب المتحمل عنه ما حكم الحميل بالوجه أي مكفول عنه فقط يغلب كيس شو مثلا إزدرس يغلب كيس كم مدام المتحمل بالنفس يعني yüz بالوجه دينا yüzün yüz abroyla men إيجاد جن كشيء كيبل لغان كشيء قندق مشكلة على 3 أقوال. القول الأول أنه يلزمه أن يحضره أو يغرمه. برينجز قراش هب إجلس كركة. يقول كذا مكفول عنه هنا كفيل إزدت إجلس كركة. يا كتوليد ده. يا إزدت تبدو يا توليد. أنس إزدت تبغى ما يغان. كيس تروال دغان. من ده أدمك كفيل بمان يجمع. وهو قول مالك وأصحابه وأهل المدينة. مشلان قرشك إمام أحمد مش قرشته. والقول الثاني أنه يحبس الحميل إلى أن يأتي به أو يعلم موته. يا أولد بالمز بولش بريدو بمسا كبر مسلا قويماس أشكاغن كلر فرمدية تزول. وهو قول أبي حنيفة وأهل العراق وإمام شافعي وغرشمش. والقول الثالث أنه ليس عليه إلا يأتي به إذا علم موضعه. Şimdi qarash joy bilsa ekilish kerak. Undan boshqa unda turmuslar qo'ydigan yoki to'laydigan ishni qilmaymiz ekan. O'rni bilmasa ekanmaydi. Wa ma'na zalika alla yukallafa ihdaruhu illa ma'al ilmi bil qudrati ala ihdari. Yani ekiladigan bo'lsa ekilsan deymiz. Bo'lmasa uni ekilsan deb turolmaymiz demakdir. فإن ادعى الطالب معرفة موضعه على الحميل. نعم حقيقة أكبرجي قرطة ورن بلسة بالمعنى دكتورة بلسة تبقى كلاشنا دكتورة وأنكر الحميل كبير القطاب من بالمعنى نازلكنا دكتورة كلف الطالب بيان ذلك. يختلف قيمتنا سن نازلكن دبامسه. Nalgini bilsan deb turoldim. Bu bilmayman dedan talaniyadan sen ko'rgan bo'lsam, lekin olgan bo'lsam, ko'rsatamiz bir akaso deymiz. قالوا ولا يحبس الحميل إلا إذا كان المتحمل عنه معلوم الموضع. Bular debdi, ay makful anhu
bira o'rin ekanligi aniq bo'lsa, falan yerda deb bilinsa-ham, undan sulab qo'ymaymiz. Tepilni sulab qo'yamiz. Fayukallifu hinaydin ihdara. Sulab qo'yib turib, qochib o'tmaydimi? Senda ekala shuni deb eklashga buyuramiz deydi. Ekanmagan ahvolda sulab qo'yib turdi. وهذا القول حكاه أبو عبيد القاسم بن سلام في كتابه في الفقه عن جماعة من الناس واختاره. أبو عبيد القاسم بن سلام بنون فقه كتاب الأموال. الأموال ديان الأموال لأبي عبيد مش كتاب ده bir guruh olimlardan rivoyat qilgan va mushqarashni munosibat tarjih qilib tanlagan deydi. وعمدة مالك دليلان بيان وعمدة مالك أن المتحمل بالوجه غارم لصاحب الحق فوجب عليه الغرم إذا غاب. إمام مالك دليله وإمام أحمد دليله الكفيل بالوجه ديان حق إيجسيجا زامن بوغان كشري غارم ين زامن لصاحب الحق فوجب عليه الغرم إذا غاب. لكن حقنا تولد غادم يغلب يتقاسا أشو زامن بوغان كشي تولش كرك. وربما احتج لهم بما روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا سأل غريمه أن يؤدي إليه ماله أو يعطيه حميلا فلم يقدر حتى حاكمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فتحمل عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أدى المال إليه. İmam Malik ve İmam Ahmed'nin karışığa muşu İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetleri kelgen hadismi delil buluş mümkün, delil kılınışı mümkün değil. Yani bazı mutaakhirinler muşun delil kılıp kelgen buluş mümkün. Bu İbn Majah, Abu Davud, Beyhaqi ve Hakim rivayet kılgan hasan derecelik hadisken. Vecid delalenme qalu fehâzâ gurmun fil hamâletil mutlaka. Mutlak kefil oğullık meselesindeki tülen bu. Yani aşın tepekemiz tüleydi dedi o İmam Malik ile Ahmet. Daha ki buna tület düzde. Başta buna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana kıldı fetahammala anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aşında hamale kıldı. Yani ben iyice dep üzdüstük aldım ha. Ağandan keyin summa addal mala iley. Ondan bunu tülede dep vecd istidlal kılmakçı. وأما أهل العراق أبو حنيفة والشافعي مبامش قطرنا فقالوا إنما يجب عليه إحضار ما تحمل به وهو النفس. Onun aşı özü igoğan aşı edemni tepeke pırışkerek. الحمالة بالنفس ما كمسه mana ما özünü tapşırma الحمالة بالنفس diyen tuğu o adam kemmese o adam özünü tapşırış gerek. Özünü tapşırış ilgili aşı edemni bu ekilişke kirişidir. فليس يجب أن يعدى ذلك إلى المال. Lakin bu pulni tölüşke ötep ketmaydi bu. Ya aşadan tepek kıldı, o adamın tapanmasa özünü tapşırdı. O adamın geldiğini pulni tölüşke alıp ketmaydi. Bu hamale bin nefsiga muşunda. İlla lav şaratahu ala nefsi. Fakat lamamda özgü şart bilib, yo'qlab ketib qolsa mana men men tutsizlar. Agar yo'qmasman, tulutma. deb shart qilsam andin bo'ladi. Shart qilmay qolsa to'lmaydi. Ya o'zida tushirishni biladi, ya ashadan tutib gapirishni biladi. To'laydi degan gap ham to'lmayman deb turasiz bo'ldi. Shart qilmagan. Hamala bin nafsidan hamala bin mal o'xshab qoldimi? Yo'q. Hadi bular hamala bin nafs bisabab al-mal degan masala. Pul mal masalasida bu hozir pulni to'lashdan gapni qilmay, odamni masalan tutib pulini bergan chog'da mani qo'yito'nglar bo'lib turdi. Agar bu kimsa men meni tutinglardi, men pulni men to'laydigan gap yo'q. Madem onda meni tutinglar degan ekan, bu odamni uzabroya o'rmizdan atdilar, xotirjam bo'lib, bu odamni qo'yayotgan. Endi qo'yayotgan ekan, bu odam kimmidi? Kimsa biz o'sha kepilni tutmasnami? Voy falana hocam, sizlar bunda meni igidablar, bu igo'g'an odam yo'q mana. Endi shuni keldi degan ekan. Ya saçını tutuşturish kerak odam yoki odamni tutib akapirish kerak. Neden bo'lsa, meni avarqladim, avlaman kepil olgan, yashil qo'yslar o'jamda. Hozir masalan, nima shunda bo'ladi-ku, ajva qildini
Kafalet bu şu yardım aldı, ne oldu degenmiş kafaletlik nas. Kepilde bakalım bu işte müşkütü. Kepil o adam mekful anhu ecmirib qalsa, isbotlanib qalsa, kepilni ishni bo'sh tutadi. Yani bu deydi, aş adam biz yo'q adam yo'qlab ketgan ekan, bu kasal bir nafs bo'lgan ekan, yana aş adamni keltirishim kerak yoki mana so'zdan topshirdim qanday qilishlar deb o'zimizni topshirishni bilamiz deydi. Ammo qanday qilishim kerak desa, bu shart qilib qalsa, to'laydi bo'lmasa, mana o'zim topshirdim deyishni bildirdi. Çünkü bu hamale bil mal emas, hamale bil nafs deydi. وقد قال صلى الله عليه وسلم المؤمنون عند شروطهم المؤمنون عند شروطهم الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا أحل حراما أو حرم حلالا والمسلمون على شروطهم لقال مشاهدسنا أخرجه الحاكم أحمد وأبو داود والترمذي وصححه الألباني لقال والمسلمون على شروطهم لقال فإنما عليه أن يحضره أو يحبس فيه. Ondan كم يا أشهدنا أكلش كرك يا أشهدنا أكلم جنكم بطرموسون لازم دكتور. فكما أنه إذا ضمن المال فإنما عليه أن يحضر المال من خده. Pul malga kepilip kalsa pul malga kepiliş gerek ya ki şu pul mal ekepmemelikten sorumlusu gerekti dedi. Kederkel emr fi damanul vecih. Ya o adam ekiliş gerek bulmasa şu adam ekemmelik için sırat koyuluş gerek dedi. Bu bir kıyas ki. وعمدة الفريق الثالث أنه إنما يلزمه إحضاره إذا كان إحضاره له مما يمكن. Şimdi karıştılar إذا علم موضعه diyen karış. Bu eklerlerden bolsa eklişke teklif kılındı. Ekliş gerek. Eklerlerden bolsa orunu bilse eklerlerden yer bolsa ekliş gerek. وحينئذ يحبس إذا لم يحضره. Ondan keyin ekildigan bulab ekenmese uçağda ekenmegen eken sulab koymaz. وأما إذا علم أن إحضاره له غير ممكن. Ekiliş mümkün emas deb ma'lum bo'lsa, فليس يجب عليه إحضاره كما أنه إذا مات ليس عليه إحضار. Xuddi o'lib ketsa, uni ekilish kerak bo'lgandek, o'lib ketganlarni go'dina kerak bo'lmaydi. Shunga o'xshasham eklenmeydiğen, urunu uqmaydiğen ya olsa onu ekasi oldu deb turolmaymiz deb. Bu İbn Qasim'nin tafsiri ayırgan karışını da dedi ki. قالوا ومن ضمن الوجه فأغرم المال فهو أحرى أن يكون مغرورا من أن يكون غارا. Endi birisiga o'zining yuz obro'yi bilan kepillik qilib, shu pul mol to'lab ketgan bo'lsa, bu qo'ylab ketgan bo'lishga loyiq odam. Yani ziyon tortgan deyishga loyiq odamlar. Yani boshqalarni oldigan ya qo'yib o'tgan deyishdan bakrak, bu qo'ylab ketgan, ziyon tortgan, aldangan desak munosib qiladi debdi. Undan keyin o'rinni uqmasa, uni so'lab yurmaymiz barcha. Bunda bo'lgandan keyin. Bu bichara demakchi. Fa amma idza ishtarata al-wajha duna al-mal. Endi pulni to'lamagan ekan, bu kelmasa mana tutsam bo'ldi debdi. O'zim topshirmasliga degandek. Va sarraha bi-shart mana. Pul narsa to'laman, pul yo'q. Degan mushadamni kildiganlikqa men o'zim bilan kafolat qilaman. Agar bu kelmasa men tutsam bo'ldi mana debdi. Bu uzabrolik odam bo'lgan ekan, buni aytdi, gapi mazmun chiqqan bo'ldi, biz ishongandek bo'ldi. Xotirjam bo'ldimizdan bir tarafdan. Fakat قال مالك إن المال لا يلزمه. عند pul to'lamayman degan ekan, pul to'lamaydi bu debdi. ولا خلاف في هذا فيما أحسن. Buning asas ixtilof yo'q bo'lishi mumkin, mening o'ylashimcha debdi. Yani bu shartlarga al-muslimun anda shurutihim pul molni to'lamaydi debdi. لأنه كان يكون قد ألزم ضد ما اشترط. To'laydi deb qalsak nima bo'ldi? O'z shart qilganning aksini biz ilzam qilib qo'ygan bo'ldi. Pul molni to'lamayman deb shart qildi. To'laysan desak nima bo'ldi? Shart qilganning tam ta'turini ilzam qilgan bo'lamiz. Fada va hukmu damanul vajh. Ad-daman bin-nafs yoki damanul vajh ning hukmi yuqorida aytilgan. Masalan, ishlatadigan to'lamayman degan, musarrah bi shart. اشترط الوجه دون المال. Pulni to'lamayman lekin o'z obro'yim bilan debunda aniq desa demoqchi. To'lamayman deb aniq desa demoqchi.
Ve amma hukmu damanul mal. Anda pul malga kafalat qilish masalasi. Peki hüküm kelsak, fa innal fuqaha muttafiqun ala annahu idza udima al madmun aw ghaba anna ad-damina gharimun. Barliq olimlar ittifoq qilgan. Madmun degan shu makful anhu. Bu yo'qolib ketib qolsa, udima degan yo'qolib ketib qolsa degan gapmi yoki qo'l ilkida hech nima yo'qolib qolsa nima? Qo'l ilkida narsa yo'qolib qolsa, aw g'aba degan ayrim emasmi? Qo'l ilkida hech nima yo'q. Pul yo'qki. Mana kelgan yo'q odam pul to'laydi. Yoki joy safar pul yo'qolib ketdi. Biza ketib turmish, yo'qkan deb qolsa, vaqt kelguncha o'shadan to'laydi deymiz. Buni ittifoqmi? Kepil olgan ekan, kepil olganning ma'nosi shu anda. Vaqtafu idza hadara ad-damin wal madmun. Endi ikkilaylan ketdi. Ashaqigisdan oldiga damin mo ketdi, madmun mo ketdi. Qarz bo'lgan odammi, uning kepil ikkilaylan ketdi. Va kilahuma musid. Ikkalasining qo'lida pul bor ekan, hisob bor ekan. Endi bu haqiqiy kimni tutadi demakchi. Shu qarz bo'lgan odamning o'zining qarzdorini tutamdi yoki kepilni tutamdi deganda ixtilof bor. فقال الشافعي وأبو حنيفة وأصحابهما والثوري والأوزاعي وأحمد وإسحاق للطالب أن يؤاخذ من شاء من الكفيل أو المكفول. Bu jumhur olimlar ikkalasining qalsa qani tushib bo'ldi, kepilni tushib bo'ldi, makful anhuni tushib bo'ldi debdi. Asli oyat yani qarzga bo'g'ilgan odam shunday tursa, shuni tutish kerak. وقال مالك في أحد قوليه ليس له أن يأخذ الكفيل مع وجود المتكفل عنه. وأصل آدم باتوسا أصل قرض بغل آدم باتوسا كفلو آدم تساجس تسمى يدودتون. وله قول آخر مثل قول الجمهور. إمام مالك من بالقرشة جمهور لم لكن. وقال أبو ثور يبتون الحمالة والكفالة واحدة. حمالة ولا كفالة جن شخص برجاب ماشي ما. الحمالة والكفالة جن برجاب ماشي. ومن ضمن عن رجل مالا منا ضامن بوسا كفل بوسا بردمن فلسنا بوتل مسلمان تليمان دار لازمه منا أشتريش كرك وباري المضمون المضمون بلده ونمدن شكته تلده المضمون تسمعيمز ماشي أش كفل نتسمعش أنا كفل نتسمعش ديان بلان بو كفل bununla aşağıdan türep vergenlikken kadar kılıdı. Medbununu tutudu yani. Kolunu tunuydu diyen gap koyuçilmez. Sen aşında işen çıkılar. Aşında ilgi odalarından şunda yakın adam olanken sen pulun aşında eli olsa. Sen neydi kerip çıkan diken bana ilgi ergenlikken ben sende alama deptim. وَلَا يَجُزَ يَكُنَا مَالْ وَاحِدٍ عَلَى اثْنَيْنِ Bir adamın hakkı iki adamın geldiğini götürüp kıldığı ya onun oldu ya bunun oldu. Onun bazı etsek al kepullar yak mendin al dap durulan diken aşın tutmazdı. Mavan cumhurdan kedin mesela muhakkara karışken. Ve bi qal ibn Abi Leyla ve ibn Şubruma. Bulamı şu karışıkta bu tavırlan müşlan. Ve min el-hücceti lima ra'a enne at-talibe yecuz lehu mutalabatu ad-damin kana al-madmun anhu gaiban ev hadira. Mana. Şunun delilleri. Yani kepilni tutsa, madmun, makfulanı bo'lsin, bo'lmasin, kepilni tutsa deganning dalilidir. Ganiyan aw adiman, puli bo'lsin, bo'lmasin, hozir oldida bo'lsin, yoki safar qilib ketgan bo'lsin, kepilni to'lasa deganning dalili hadisi Qubaysata ibn al-Mukhariq radiyallohu anhu qala Qubaysa ibn al-Mukhariq al-Hilali degan. قال تحملت حمالة فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فسألته عنها. Bu hadis İmam Müslim Seyyid rivayet eden, İmam Ahmed bin rivayet eden. Qubaysa ibn Mukhariq el-Hilali. Tahammaltu hamala, men ashunda bir qazni ustimga oldim dedi. Yani boshqa to'layga ishlaman, gardinimga yukib oldim. Masalan bu ikkalani yarashtirish uchun ikkalan masalan aqdavalishi manchqul to'laysan deb yo'q men bermayman deyish munda tushib ketgan bo'lsa, manchqulni men yenimdan biraga mana men berayotdim bunda bunishkini yarashtirib var. Aslında bir tahammül qilgan bo'lishi mumkin. Yoki bira to'lanni masalan
diye olib qolgan bo'lsa, endi turli deb masalalar qilgan bo'lishi mumkin. Ya bir qarzni, birisining qarzi olib qolgan bo'lsa, buni men qarzimni berib o'tman degan bo'lsin. Hasalatda adam olib qolgan bo'lsa, Rasululloh so'raydi-ku, qarz bormi? Qarz olib qolsa sallallohu alayhi vasallam deydi. Ba'zan sahobalar bor, qarzi bo'ldi, men to'ladim degan ekan, unda o'qiydi. Shunga o'xshab tahammulan bu. Ana tahammaltu hamala fa ataytu nabiy sallallohu alayhi vasallam fa sa'altuhu anha. Shu haqda so'radim undan. Bunda qarz kirib qoldim. Bir ishda qarzga ega bo'lib qilib. Qana qilmagan faqala nukhrijuha anka min as-sadaqati ya Qubaysa. Zakat tugilirdan biz biritilar sening o'rningda debdi. Sen Müslümanın lafzida aqim hatta ta'tina as-sadaqa fa na'mura laka demakchi. Zakat tugilir kaycha mishada tutgan Madinada. Anda zakat tugilir kaycha biz shu zakatdan buyurib berilib qarzlarni to'lab etgan. Debdi ya Qubaysa innal mas'alata la tahillu illa fi thalath. Yani pul so'rash, pul tilash degan faqat 3 kishiga durust bo'ldi. Va zakar rajulan tahammala hamalatan mana. Anda 3 kishidan birisini, bir kishining qarzini to'layman deb qarzi bo'lib qolgan bir kishi pul so'zi bo'ldi deb shu biraylarni turg'i oldi dedi. Hatto yo'diyaga ashu o'zi gadni olgan qarzni to'ligicha boshqadan pul o'zi beraman. Pul to'lashim kerak bo'lib qoldi, so'zi bo'ldi demiş. Bu sayyidisi. ووجد دليل من هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم أباح المسألة للمتحمل دون اعتبار حال المتحمل عنه. مش hadisda sen nima to'g'riliq hamala qilgandan, nima uchun qanday odamning qarzini o'z ustiga yuklab olganda so'rab yurma? So'ma dedi. So'mg'anligi xudalik Imom Shafiining qazisida karkil istisal fima yahtaju ila al-bayani bayan. Yani şahı bundan da so'rab yurganligi qanday bir masala sababidan qarzga kirib qolgan bo'lsa, isloh qilish uchunmi, qarzni o'tab qo'yish uchunmi yoki diyetni to'lab qo'yish uchunmi, qanday bo'lish uchun o'zining gadiniga qarz yuklab kepilib qolgan bo'lsa, shu qarz kirib qolgan kishi pul tepib qarzni ado qilish uchun pul tilisi bo'ldi degan gap deb umumlikni dalil qildi. Ya'ni hozir bunda aş makful anının qul ilkidi bormi yo'qmi, to'layalım to'layman degan gap yo'q. Nima? Men kepil olgandim deb dedi. Va amma mahallul kafala bu adir bunda qarasak, xuddi Ibn Rushdning o'sha oxirgi qarashni jallantirayotgandek, sayyidisini dinatib dalil qo'yib akilib bilan gapni jo'shtirganligi hozir sayyidisi olgandan shuni tutmas degandek bir nimani bildirdim. Tamam? Ve amma mahallul kefalati yani qanday narsaga kepil olmaz, pul malga ve onun başqa narsaga kepil bo'g'il ise fayyal amwalu 'inda jumhur ahli al-ilm. Mal mulkda kepil bo'ladi. Mana shu qarzim borda, pul bas bo'ldi deb eslagan bo'lsa, meni qo'yasam, ata kepamsa mana men beraman degan. Mal mulkda kepil bo'ldi. Liqali sallasam az-za'imu gharibun ve ad-daynu maqdiyun. الزعيم غارم يعني الكفيل ضامن ديالنا. يعني كفالة المال منا. غارم يعني ضامن المال demek. Çünkü hadisin ayağında والدين مقضي yani. Bu pulun meselesi mana. Ve kefaletel vecih. Yani yüz abroyla aşında egolaşını öz işgal aldı. İşkini öz işgal aldı depti. وسواء تعلقت الأموال من قبل أموال أو من قبل حدود مثل المال الواجب في قتل الخطأ أو الصلح في قتل العمد أو السرقة التي ليس يتعلق بها قطع وهي ما دون النصاب أو من غير ذلك. يالونا مشاهدة الزعيم غارم ضامن دينا أزر pul malını töleşki kepel yerlikni bildirdi. Yana bundan kefaletul vecih çıkdı. Kefaletul vecih yani aslında bir pul mal sebebinden 100 abroydan men kepel deb qo'ydi. Yani men to'layman demasam men kepel degan. Ve sevan ta'allaqat al-amwal min qabl al-amwal. Ana mal mulk dedi. Mal mulk necha turli bo'lishi mumkin. Ba'zida bu mal mulklar shu pul mal uchun gadni bo'lganlikdan, qarz bo'lganlikdan
Aşadan tutsa biraydan quvab men kepil deyishi mumkin. Yoki ba'zi bir belgilangan jazolar gardini katta olsa, pulmal to'lam qildigan ahvol bor. Belgilangan masalan, mislana al-mal wajibi fi qatl khata. Qatl khatoda bu adam o'tirishni hozir bu yerda hudud belgilangan jazo keldi deb noqiladi. Bunda diye kimdir? Bu belgilangan bir jazo bormi? Sinnasimiyatu min al-ibil dedi. Qisas kelmadi qatl xato. 100 tuggan bo'lsa, bu 100 tugini pulmal davom ekan, buni men igadisi bo'ldi ekan. Aw sulh fi qatl al-amd, yoki qasddan o'tagan ahvolda qasddan o'tirishga bu sulhlasi bo'ldi. Yani diyetden artık olsun, diyetden tuvan olsun, sürülesi buldu. Mesela 100 tüge olgun olsa diyet, kaç tane de oturuşta. 100 tüge birey, kısas. Dingin, okunmama, ismayli. Ya ki 50 tüge birey, razı ötükten kısas, ismayli. Demek aşımda pulmalgımı keplosu buldu örmüş. Ev serika, elleti leyse yetallakı biha katun. Yani kol kesmeydiğen bir nasi uğulu olan olsa. Mesela 5 kun o'g'il oldi mesela ya 10 kun o'g'il oldi dedi. Unumda ölçüm bağı nisab. Mesela 10 dirahim la qat'a fi aqall min 8 mijan dirham. 8 mijan meşgultesi 10 dirahim dedi. Mesela hozirda vaqtimizda 50 ko'ya 100 ko'ydan to'nasi o'g'il qo'l kesilmaydi deganda bir o'lcham bor nisab. Ashundan to'nasi o'g'ilgan taqdirda bunu qo'yib ekepasın dedi. Bo'lmasa men birman desa buldu. Aw min gayri zalik, yani min gayri nisab diye muslim. Min gayri zalika qibal hudud. Yoki min gayri al hudud. Belgilangan jazolar tarafidan bo'lsa, boshqa tarafdan bo'lsa, hatta bir pulga bog'lab qolgan bo'lsa, keplos bo'ldi olmaydi. Wa ruya an Abi Hanifata ijazatul kafalati fil hudud wal qisas. Hudud wal qisasmi keplosi bo'ladi, jaiz degan qarash rivoyat qilingan Imom Azam rahmatullohi alayhi. Masalan, birisining gardida qissa so'rab qolsa, ba'zan biz rivoyatga vaqal qilgan, akamisa mana mening kallamga sanlar deganda. Aw fil qisas dun al hudud, yoki qissasda jaiz, hududda jaiz emas. Qissasmi hududning bir qismi edi. Wa huwa qawl Osman al-Batti. Osman al-Batti'ni shuna qarabdi. Yani fil qisas dun al hududda qarag'a o'xshaydi. Va Abu Hanifadan hozir ashunda bir ehtimollik rivoyat qilinib qoldi. Ya unda ya bunda degandek. Yani kefaletun nefs. Yani müşahede ma qechib ketib qolsa, mana buni tutoma. Buni ma'nun kallasini kesmoqchi, ya qo'lini kesmoqchi. Bu berib bolalar bilan xo'shish, vidolashib kelsin, keldi borda o'zini topshirdi xotirjam bo'linglar. Yo'q, bu tashbih qanday qilamiz? Meni tutoma bunga. Bunda o'zlarim qilgan. Abu Hanifa uni joiz debdi. Hatta la yuqala zahabatul muru'a. Adamgarchilik qolmab turib dunyoda dilib qolmasin deydi. Ha, ash vaqalikda shuna sabab bilan kun paslan shu kun ketgan bo'ldi, shu gatchilik qilishni olibdi. Va amma vaqt wujubil kafalati bil mal. Endi kepillash malda qarzni to'laydi dedik. Qachondan tartibdan to'lansa, bo'lmadi akammada yo'q ekan. To'landi. Qachondan boshlab talab qilishni boshlaymiz? degan masala. Yani mutalabatahu bil kafil. Yani mutalabatul dayn bil kafil deydi. Mutalabatul kafil desek bu. Kefilni qachondan tartib tutishni boshlaymiz? Fa ajma'ul ulama ala anna zalika ba'da thubutul haqq ala al makful, imma bil iqrar va imma bi bayna. Albatta ya mutalabatahu bil kafil degan ya kefil talab qilishgan. Mutalabatahu bil kafil. Mesela bu adamga hozir gardini qarz kelib qoldi, tamam, qarz bo'lib qolgan ekan, men akapirma desa, do'sa, siz kepildim deb topinglar deb biz kepil talab qilish vaqti deydi. Qachondan tartib kepil talab qilish vaqti keladi? Sen barliq olimlar o'sha makfulning gardiniga ya o'zining iqrosi bilan ya haq isbot bilan qarz o'rnagandan keyin, qarz bo'g'oldi degan isbotlangandan keyin ondan kepildan birini talab qilamiz deydi.
Yani qarz bo'lganligini isbotlanishligiga kepil tab degilinmaydi. Wa amma vaqt vujubul kafalati bil wajhi, yani kafala bil wajhi bin nafs talab qilish vaqti shu bo'lsa, faqtalafu hal talzamu qabla isbat al haqq am la. Mana haqni isbotlashda ilgari kepil talab qilib bo'ladimi, bo'lmaydi? فقال قوم إنها لا تلزم قبل إثبات الحق بوجه من الوجوه. شكرا لك وهو قول شريح القاضي والشعبي، وبه قال سحنون من أصحاب مالك. وقال قوم بل يجب أخذ الكفيل بالوجه على إثبات الحق. حق إثبات نشتن الجرى كفل طلب قلمز مثلا عند بر نقولات مثلا حق تثبت مده pulum var, yok, bunda taştaş bulutkan çaldımı, kepildimizin taab deyikemiz onu. Bazı alimler bunda demek çekin. Ve haula ihtilafu meta yelzemu zal. Kaçanın taab deyimiz onunla? Ve ila kem minel mudde yelzem. Kaçak mudde kişi kepil ekiliş gerek. Fekala kavlun in ata bi şübhetin kaviyetin. مثل شاهد واحد لزمه أن يعطي ضامنا بوجهه حتى يلوح حقه وإلا لازم الكثير. ماذا تمنى؟ حق إثبات نشر الجرم مثلا قرض ise namaz pulun basıldadır. Bu yap, memnunda pulları yok. Mesela o pullarını verip boğan, da bunu kullanılan çağda rasında geldiğinde qarz yo'qligini isbotlaydigan anda bir nima eklarsa bu. Mesela bir guvoh ikki guvoh akasi bo'ldi. Bir guvoh akagan bo'lsa, azroq bir shubha bo'lib qoldi. Ras bu qarz bo'lmasi mumkin deganda. Unda ekan, buni endi yana sal jalliq kuchaytirish uchun qanday qilgan? Mana madam kepilma. Ma bir guvohim bor. Mening galimni qarz yo'q. Buni maqlan chuva. Yani bunun kim qilgan ma falani kepil desimi bildirma. Yani bazı haq isbotlanishdan ilgari kepildan bizni ko'rsatishmasiz. Ma'lumlar qarz boyliqni gapni aniqlamasdi hozir. Hozir tekshirilayotgan chog'da bu azroq bir dalil paktimi akab qo'yib turib, uni chalishgandan mana bu kepilda ko'rsatsa bo'ldirmoqchi. Jumhuriyatda yaqin qarz bor isbotlanib bo'lgan chog'da undan kepildan bizni ko'rsatish shu chal boshimda degan. Guvohga kelganda undan qarzda emas bo'lgan. Qarzda emasman deganda shuni bir jallantirib oldi. 11 hamda qo'shimcha guvohchida ekan bu. Umuman men ishim bundan so'zga bu odam yolg'on gapmaydim, unda Rossiya deganda ekan. Bu guvohchilar inkor qilib ha, mushu guvohchi, bir guvohchi guvohlik berdi. Bu odamning gapining qarzi yo'q. Bu odamning elishi yo'q buningda. Deb asli ikkisi bo'lish kerak. Birisi bo'lgan ekan bu chalolab qoldi. Lekin qo'shimcha bu yondashtirib, xuddi yana bir guvohchining o'rnini to'ldirganda qilib, madam men kepil, mening gapim rostga, mushardan ishini mana yoki ig'ildim deb ash kepilni akab qo'yash shu chog'dan tart boshlansa-mu bo'ldi demoqchiman. Agar kepil bo'lganlar shuni qarzlarni qarzonsa pul bermagan chog'da kepil bo'lgan ekan, menda qarzon yo'q, bir bo'lsa keldim. Agar qarzon bo'lib qolsa, o'sha adam kepil ma'nosi men beradigan bilmagan qarzon bo'lib qolsa ekan. Ya'ni bu adam qarz isbotlashdan burun endi kepil ko'rsatsa bo'ldi deb aytishgan. Yana guvohchidan muhakkama inkor qilsa ekanman, haqni talab qilsa ekan. Yo'q, o'sha demak. Anadaki ma'ni kepil bo'lgan, ayni vaqtda kepil bo'lgandan bilmaydi. Mana lazimahu an yu'tiya daminan. Yani ma ibarat qilana lazimahu in ata bi shubhatin qawiyatin mithla shahidin wahid mana. Bir guvohchi kelgandan xili bir shubha qawiya bo'lib qoldi. Rasmni aqli qo'shadi, ta'zim bo'lmagan ekan deganda kim kelib qoldi. Lazimahu mana. Unda ekan mushu ahvolda qanday qilish kerak? Qarzdor, qarz bo'lgan odam an lazimahu an yu'tiya daminan biwajhiman. Bir kepilni tepirish kerak. Mana bu odam kepil deb ko'rsatish kerak birisini. Hatta yaluha haqquhu mana. Ashining zoti qarzi bo'lganligiga aniq isbotlangan qadar bir odamni kepilda ko'rsatib qo'yish lozim. Va illa lam yalzamhu al-kafil. Agar unda biror shahid ekan bo'lsa, biror
shohidlik bir shubha qaviya paydo qilgan narsa eklanmasa o'jarda kepilagan musulmon bo'ldi. Bu faqatdan shubha qaviya, ya'ni qarzi bo'lmagandan keyin deydigan odamlar ikkilantirib qo'ygan bir ahvol bo'lib qolsa, ondan bir kepilni bizni yondashib ekilish kerak aslida. Bo'lmasa kepilma kelmaydi. Illa an yazkura baynatan hadiratan fil misr. Mana yoki bir guvochi akamizmi mening shu shahar falan uyda yo falan yerda mening bir isbotim bor, qarzi bo'lmaganligimni qarta isbotim bor. Shuni ekilma degan bo'lsa, fayotihi hamilan min al-khamsati al-ayyam ila al-jum'a. Ashuni ekilishga men shu to'lashning ichida ekib beraman, mana odam kepilma deb kepildimini qo'yib bo'ldi. Demak, hozir mushazir nimada iborat? Haq ashuning gadiniga isbotlanishdan burun, qarzi bo'ldi deyishdan burun kepil ekilish masalasi. Ya'ni bular ashunda kepil ekilish bor demoqchi ekan. Lekin jumhurda haq isbotlangandan keyin kepil ekilish bor. Mushtaraj va qawl ibn al-Qasim min ashab Malik va qala ahli al-Iraq, yani Abu Hanifa shida لا يؤخذ عليهم حميل قبل ثبوت الحق إلا يدعي بينة حاضرة في مصر نحو قول ابن القاسم. İmam Abu Hanife rahmetullahi aleyh qarzi bo'lganlik isbotlanishdan burun kepil ilinmaydi, kepil qabul qilinmaydi. Faqatlam Ibn Qasim degandek mush shahada ishi falan bir malda uyda bir dalil paktin borda shuni ekilma deb qolsa, shu yutda dalil paktin borsa shuni ekilishga ko'p kun muhlat berishga hamda kepildan bizni qabul qilamiz. Bo'lmasa qarzi bo'lganlik isbotlanishga kepil qabul qilmaymiz. إلا أنه حد ذلك بالثلاثة الأيام. لك أبو حنيفة بنا تشكن بكتو بشكن ألتكن يعني. يقولون إنه إن أتى بشبهة لزمه أن يعطيه حميلا حتى يثبت دعواه أو تبطل. منا يقولون يعني شلا ما أبو حنيفة أهل العراق özün qarzi bo'lganligiga doir xil jalliq biznes eklalsa, yani bizni ishkilantirib qo'ydigan, shu belgini unda qarz bor degan bo'ldigan, yo'q o'xshaydi degan bo'ldigan, arada qo'yib qo'ydigan bir narsa eklalsa, shahid vahid masalan. Ya azroq bir toza hisob qilinmaydigan dalil paketda bunda bir narsa nima qilgan bo'lsa, u chog'da undan kepildan bizni ekilishlar ham yondashtirib ekilib takat davosi isbotlangan kadar faqat qarz yo'q degan kadar kepilma bildi turdi shunda yoki davo chiqdi dori hatta yuthbita da'wahu, yani men qarzi bo'lmagan yoki au tabtul ad-da'wa, yoki uning davosi, yani men qarzi bo'lmagan degan davo bikovalab ketib qarzi bo'lganligi isbotlangan kadar. وقد أنكروا الفرق في ذلك. وقد أنكروا الفرق في ذلك. قيس فرقنا إنكار قدمتشه. والفرق بين الذي يدعي البينة الحاضرة والغائبة، وقالوا لا يؤخذ حميل على أحد إلا ببينة، وذلك إلى بيان صدق دعواه أو إبطالها. demak birab bir farqlab qolsa ondan bunun rast yalg'anligini aniqlaganga qadar kepil turiladi dedi. Va sababi hadal ixtilof ta'arud vajh al-adl bayna al-khasmayn fi dalik. Bu yerda hozir ikki tarafning o'tirdi. Qanday qilganda shu adolat vujud chiqadi? Adolatni vujud chiqarish yo'li hozir zid ketmagandek. Qanday qilganda biz adolatni vujud chiqara olamiz? Buni uqamay qolgandek bir ahvol bo'ldi. Fa innahu idza lam yu'khad alaydan zaman kepildan biz almasak, bimujarrad da'va ya manda pul yo'qdi buni daplam turgan ahvolda kepil almasak lam yu'man an yaghiba biwajhihi fayu'nita talibahu. G'achli qichib ketgan uni qarz so'lab turgan odamni jafoga solib qo'yish ehtimoli bor. Va idza ukhida alayhi an kepilni qabul qilsa lam yu'man an takuna ad-da'wa batila. Bu da'va tigidin bikovalib qolgan bo'lsa, ya'ni nahq da'vo qilib qolgan bo'lsa, fayu'nital matlub, shunlar bu talab qilingan, qarz bo'ldi deb qaralgan
kishini jafo saqam bo'ldi. Yani u bakab bir odamni kepil bo'lib pasdab akillab jafo taqam bo'lib qoldi dedi. ولهذا فرق من فرق بين دعوى البينة الحاضرة والغائبة. Şu jutta delil pakti bilib tasa kepildim jinayni qilib 3-4 kun ya 4-5 kun ichida akib turdi degan bo'ldi. Lekin ijro boshqa bir davlatda masalan falon bir davlatda dalilim bor desa unga kepil qabul qilmaymiz dedi. Nima yaqin bilan ijroqni ayirdi demakchi. Ahli Iroq bu ijroq yaqinni ayirmoqchi o'xshaydi. Yani ayrıqallar müşcihatdan ayırıptı. وروي عن عراك بن مالك قال أقبل نفر من الأعراب معهم ظهر. عراك بن مالك bu tabi'i. Hadis sözü mursal. Ötken derste habasa rajulan fi tuhmat çıktı. Abu Davud rivayet kıldı. Aş hadisinin tafsilatı gelmiş. Arak ibn Malik degan tabi'i rivayet kıldı. Araplardan bir neçeden keldi. Ma'um zahrun ulardan billa ulaqlabatdi deydi. Zahr degan shu mindigan tugilayu ulaqlar. Fasahibahum rajulani. Shular o'shkaylan hamrohlik qildi bunga. Ash bir guruh kishilarga ikki odam, ikki odam hamrohlik qildi. Tabata ma'um kechichi ularga qonabdi yo'lda. Fasbaha al-qawmu wa qad faqadu kaza va kaza min ibl. Aytganda qarasa nech tugis yo'qmish. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحد الرجلين شنان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشكدنه برسي قلبته اذهب واطلب سن برب أشو يختقون إذا تب أكيال دب وحبس الآخر أشكدنه برسينه قوي برب سأتقوم تب أكيال دب برسينه تسقطه حبس رجلا في تهمة دينا كتفاق مشكلا كيسيتي جارغا برب يوشب قوام بلشم كيال دب قمان طلب آبريلنا سرق قوام. Bu Abu Davud Tirmizi rivayet hadis. Yani bunu Tirmizi Abu Davud mu? Bazılar Arak an Abi Hurayre'de mevsul rivayet kılgan. Adır ma o mursal rivayeti keldi ma kitapta. Feca bima zahab. Şundan ketken bireylen izletip ekipte atıldı. Fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ahad ar-raculayn. Şuna Resulullah şu ikkilerini birisiga şu sulab qo'ygan odamga al-mahbusa so'rab qo'ygan odamga istag'firli mag'firat tilagan, yani meni kechirgan do'stini yomon gumon qildim qanday. Faqala ghafarallohu lak. Mag'firat tilabdi. Qala va anta sama Alloh taolo mag'firat qilsin deb Rasululloh duo qildi. Faghafarallohu laka va qatalaka fi sabilihi. Sen Alloh taolo mag'firat qilsin va o'zining yo'lida seni o'tdasin, shahid qilsin demoqchi. Yani duo qo'yib tashlagan. Bu kishi shu Rasulullohning duosining barakatidan mavqatul yamama shunda shahid qilmoq. Taqutila yawmal yamama deb kelgan. خرج هذا الحديث أبو عبيد في كتابه بالفقه degan kitabul amwal. Mushri hadisda mujinda mursal holatda Abu Ubayd kitabul amwal rivoyat qilgan. Chunki Abu Davud, Tirmizi boshqalar mursal emas, marfu' musnad holatda rivoyat qilgan. Qala wa hamalahu ba'd al-ulama ala anna dhalika kana an Rasulullah sallallohu alayhi wasallam habsan. Qala degina shu Abu Ubayd dedi, muhaddislar rivoyat qilgan ekan, ash kitobida debto ba'zi olimlar mush Rasulullohning qilg'ashini sulab qo'yishdan iboratdi deb bunda tahlil qildi. Qala yani qala Abu Ubayd va la yu'jibuni dhalik. Sulab qo'ydi degina ma'taza yoqmaydi. لأنه لا يجب الحبس بمجرد الدعوة. Çünkü bir dava qilish bilan sulab qo'yish vojib bo'lmaydi. Va inma huwa indi min bab al-kafalah bil haqq alladhi lam yajib idha kana hunaka shubha. Bu mening nazarimda texi isbotlanmagan qarz, texi isbotlanmagan haq masalasida kafalat qilishdan iborat edi. Biz bayatin degan gaplar bor. Haq davoni tekshirib isbotlayotgan chaqda kibr talab qilgan ishga o'xshaydi demoqchi. Bil haqqilari lam yajmana. Isbotlanmagan haq masalasida kibr bo'lishdan iborat bu. Idakan unak shubha bilan. Shubha bo'lib qolsa, ashkaylarning birisi og'im bo'lishim kerak deganda shubha bo'lg'achqa, birisini kibr qilib tutganda. Limakani suhbati malahum. Ashular hamrolar bilmagandan mushular og'im bo'lishim kerak deganda bir gumon bo'lg'achqa. Bu masala ishlatib turibdi.
Ve amma asnaful madmunin. Endi biz kepil bo'lmoqchi ba'zi odamlar. Biz kepil bo'lgan kishilar. Bu qanday odamlar kepil bo'lmas? Bunun türlü qanda demiştik kelsak, فَلَيْسَ يَلْحَقُ مِنْ قِبَلِ ذَلِكَ اخْتِلَافٌ مَشْهُورٌ لِاخْتِلَافٍ فِي ضَمَانِ الْمَيِّتِ إِذَا كَانَ عَلَيْهِ دَيْنٌ وَلَمْ يَتْرُكْ وَفَاءً بِدَيْنِهِ. Bu meselede çok bir talaş tartış yok dedi. İhtilafin, yani bular ihtilaf bo'lgan mesele var. Qarzga bo'lgan bir odam o'lib ketibdi. O'lib ketgandan bu qarzni to'lagidek bir pul yo'q ekan buni. Bunday holatda o'lib ketgandan keyin bir odam namoz tushirildi desak, immoqni so'radi, qazvami deb, ama Rasululloh so'raydi-ku, buning qazvami yo'q deb so'ragan ekan, qazba desa sallu ala sahibikum deb o'zini tushmay, lekin sahabini namozini tushirishga buyurdi. Yani qarzdan xatarli ekanligini ogohlantirish uchun unda qildi. Albatta bir odam o'lib ketdi. Qazvami deb ba'zida. Yani mush chaqda bir odam qarzga men ega desa, endi kepil o'zi bo'lamlar. Bu odamning to'laydigan puli yo'q, hech qanday meros qoldimi? Lekin qarzga bo'lganlar Allah to'lab ketdi. Biraylar men ega desa bo'lamdi degan masala. Fa'ajazahu Malik va Shafi'i. İmam Malik va Shafi'i jayz. Abu Yusuf mushululan billah. Ve qala Abu Hanifa la yecuz. Yani biraydan chiqib namozini tushirishga ilgiran. Mana men ega bilan qarzga desa jayz emas Abu Hanifa. واستدل أبو حنيفة من قبل أن الضمان لا يتعلق بمعدوم قطعا. إمام أبو حنيفة ويوق ناس زمان الله شو bu adamning mal-mulki yo'q zodi. To'layanmaydi. Bu zaman degan mal to'lsa to'ladi, yani to'lash ehtimoli bor. To'layanmasa men to'layman degandek bir ahvolda. Zamonatdan kafolatni ma'nosi shuda. Bu hozir faqat to'layanmaydigan holat bo'lgan ekan, bu kepilolash yo'q. Endi men berayotdim da birvasi bo'ldi, lekin men kepil desa bo'lmaydi o'zim. Walaysa kadalika al-muflis. Muflis degan yurja lahu ath-thara, nima? Bayolab qo'yish mumkin, lekin o'lgan bayolab qo'yish mumkin emas. Wastadalla man ra'a anna ad-daman yalzamuhu mana. Men egasi, ya'ni ana daminun daynahu deb birdan chiqib qolsa, ash kafalat hisob bo'ldi. diyorlarida bimar va Nabiy sollallohu alayhi vasallam kana fi sadr al-islam la yusalli ala man mata va alayhi daynun hatta yudmana anhu. Biz baytini endi sallu ala sahibikum deb qo'ydik. Agar biraydan chiqib qarzni mana hisobdan to'layman deb qarsa namoz o'qiydi. Mushunda mazmunda tavba qilish kerak. Mushin dalil qildi demakchi. Abonentlar dumurdan o'qishdilar. O'zbekcha men kepil desa abonent bo'lmaydilar. Lekin men shu ma'lumotni nazarda to'laymiz qo'lida. Lekin unda kepil o'qishlar. Shu kafalat degan narsa, damon, kafala, hamala joiz emas demakchi. Kepil o'qishlar odamlarga kepil o'qishlar. Alammaydi. Zabon mushat abonentlar. Abu Hanifa bunu dalilga mushahidda boshqa tushunadi. Vel jumhuru yasih indahu kafalatul mahbus vel g'ayb. Men turmuga sonlab qolgan ya yo'qadimgimi bir kepil bo'ldi deb ko'pchilik oladi. Wala yasih inda Abi Hanifa. Abu Hanifa bo'lmaydi deb turoldi. Buni bunda qisqacha bayon qilibdi. Va amma shurutul kafala kepillaşın şartları çoğalsa فإن أبا حنيفة والشافعي يشترطان في وجوب رجوع الضامن على المضمون بما أدعى عنه أن يكون الضمان بإذنه. Yani şu الضامن على المضمون kepilning kiyincha mesela kepil to'lab qo'ygan shu pulni kepil to'lab qo'ydi kepil olgan kepil to'lab qo'yib qanday qildi ega olgan odam berib shunning pulini bakan to'lab egasan deb ilish kerak shunami bunda bo'lish uchun ash kepil men kepil degan chog'da ash makful anhu rozi bo'lish lozim. Mesela qarzga bog'lab qoldi. Amataxun qarzga bog'lab qoldi. Savdoqni qilib, men ega bo'ldim, men kepil. Bu to'lansa men to'layman deb mayda qatdan chog'da amataxun ma'qul mushadan kepil bo'lsa, men qabul qildim deyish lozim ekan. Agar unda degan taqdirda bu odam kepillar roziqim yo'q, xohlamaydigan kepillar kinamni to'lab qo'ysa, men sizlarga to'lab ekansiz, nima qilarim buni? Men rozi bo'lmagan boshqasini kafolat bergan deb turaj bo'ldirmoqchi ekan.
Ve Malik la yashtaritu dalik. İmam Malik ya unda bu iş kerak emas debdi. Lekin o'shanda Imom Shafiyga nisbat berilsa, sal masala bor. Imom Shafiymi la yashtaritu dalik deyishdi. Tekshirib bakalım. Ha, mana Shafiy Imom Malik bilan biluvdim. Ve la tecuzu inde Shafi'i kefalatul mechhul. Imom Shafiyning nazarida yana nama'lum narsaga kefillashtirish bo'lmaydi. Masalan, sizning gadirlarga nechpul qarz bo'lib qolsa mumkin. Buningda masalan nechpul qarzlari chiqib qolsa, hisob kitob qilib, nechpul bo'lib qolsa, menga u nechpul chiqishi 1 million chiqamdi, 10 million chiqamdi, normal. Navqas bo'lmaydi dedi. Walal haqqalladhi lam yajib ba'd. Taxe buning gadirga o'rnamagan narsaga kefil bo'lmaydi. Mesela ma falana sizlar mushrikchilarga muomala qilib qachon qarz chiqib qolsa men kefil desa bo'lmaydi. Va kullu zalika lazimun va jaizun 'inda Malik va ashabihi. Imom Malik va uning shogirdlari va jumhurmi jaiz deb qaraydi. Lazim hisob shu kafalat kuchliga jumhur. Bularda shu Qur'on Karimdagi shu valiman jaa bihi himlu ba'ir va ana bihi za'im bilg'o. Himlu ba'ir degan bir tugunning ko'targan narsa 200 kilolamdi, 90 kilolamdi, 150 kilolamdi, unda namalning ba'zida demakchi. Anva Shafi'i mazhablar bo'lmaydi degancha naha anil g'arar degandek hadislarni dalil qildi. Majhul demakchi. Himli bayir deganni yo'q bu bir tugunning qancha ko'taradigan adabda biz ma'ruf narsa bu degan. Shunday ixtilof qildi. Şurada kıyaslatmamız. وأما ما تجوز فيه الحمالة بالمال مما لا تجوز. Mesela kefal بالمال qanda nimalda jaiz bo'lsa فإن لا تجوز عند مالك بكل مال ثابت في الذمة إلا الكتابة. Gadanda qanda o'rnab qolgan mal bo'lsa mukataba aqsotlar bor. Mukatabada masalan aka bir har yilda manshunda aka bir men azal qilishma degandek shunda kitaba qarallik qarz bo'lib qolsa bo'lmaydi, undan boshqa qarz bo'lib qolsa ashuni kafolat qilish bo'ldi. Va ma la yujuz fi ta'khir. Yana kechiktirsa bo'lmaydigan ba'zi bir qarzlar bor edi. Yani naq bilish kerak bo'lgan ba'zi narsalarda kafolat qilish bo'ladi. Ya'ni bu naq bilish kerak bo'lgan narsa bu qarz emas degandek. Hozir naq bilan biladigan narsa. Buni misol bermoqda. Va ma yustahaqqu shay'an fa shay'an. Yana udulluq ega bo'lgan narsani, xudan udulluq bu qarz bo'lib turgan narsadek. Masalan nafaqatul az-zawjat, ayollarga har oyda mana shu pulni xarjlab turishi desak, har oyda udulluq gadin qarz bo'lib bo'lgan narsa. Biroq bu bo'lmaydi dedi. Davomken bu mu la yajuzu fil kafala demakchi. Va ma shakalaha va shunga o'xshash har oylik mesela ijara puldek ashun gadinga har oylik udulluq kelib turgan narsada jaiz emas demakchi ekan. Vallohu a'lam bis-savab. Subhanakallahumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.